Tengri taolo otubran assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun yakshanba, 1399-yil javzo oyining 18-si. Musoat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor, Bek TV yoyilarida. O'tgan 24 soat davomida koronavirus kasalligining 9 yangi mavridi qayd etilgan. Bu bo'lim mas'ullariga ko'ra, muoyina uchun yuborilgan 14 o'rnakdan 9-sasi musbat chiqqan. Bu raqam bilan Jovuzjon viloyatida koronaga chalinganlar soni 186 nafarga yetgan. Jovuzjon viloyatining ehyo va mahallalarning yuksaltirish boshqarmaligi tomonidan bu viloyatda yashaydigan niyozmandlar uchun naqd pul va oziq-ovqat mavodini tarqalishi boshlangan. Mas'ullarning aytishicha, bu davr yordamlardan Shubirg'on shahrining 134 va Fayzobod tumanining 68 mahallalarida hayot kechirayotgan bazoatsiz oilalar bahramand bo'ladi. Talibon Gurey Foriya viloyatining Bilchiroq tumaniga qarshi hujum etgan. Shu bois tomonlar orasida yuz bergan to'qnashuvda 4 olib jarohat olgan. Polis so'zlovchisi Karim Yurishga ko'ra, mazkur guruh orqali uyushtirilgan tumanga qarshi bajarilgan hujum oqibatida yuz bergan to'qnashuvda ushbu guruhning bir kalida vuzvi dohil 4 olib ham yaralantirilgan. Talibon Gurey bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Balx viloyatida Afg'on havoi kuchlari tomonidan amalga oshgan havoi hujumda toliblarning bir homvisi nobud etilgan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qurordu maqomlarini aytishicha, mazkur viloyatning Chohirburak tumanini Best Paykol mahallasida bajarilgan havoi hujumda Taliban guruhining bir homvisi nobud bo'lgan. Rasmiylarning bayonoti yuzasidan Taliban guruhi bu homiy orqali intihoriy hujum bajarishni maqsad qilgan edi. Hozir esa tashqi xabarlar. Jahoniy bank boshlig'i David Malpass koronavirus kasalligini hamagoni bo'lishi jahon iqtisodiga katta zarar yetkazgan dedi. U milliardlarcha insonni hayoti bu virus bois og'ir ta'sir ko'rgan deb hushyor beradi. Malpass bu vaziyatni qoldiqlari kelasi necha yillargacha qolishi mumkin degan. Ushlanadigan chog'i polis tomonidan o'ldirilgan George Floyd o'limiga qarshi e'tirozlar davom etmoqda. Washington jiddiy e'tirozlarga guvoh bo'lgan. O'nminglarcha inson nijotparastlik va polis qo'shnatiga qarshi turgan. Ayni holda Nyu-York, Philadelphia, Los Angeles va San Francisco hamda Chicago ham mardumni ayni hamaliga qo'l urgan. Floyd may oyining 25 tarixida Minneapolisda o'ldirildi. U yerda yotgan payti polis ma'murlaridan biri oyog'ini 9 daqiqa davomida Floyd bo'g'ziga qo'ygandi. Va yuzlarcha diplomatlik bu mamlakatda joriy iqtisodiy bo'hron uchun jodalarga chiqqan. E'tirozchilar Hezbollah qurollarini hali salob bo'lishini xohlaydi. Reuters'ga ko'ra, bu e'tirozlar shanba kuni to'qnashuvga tortildi va polis namoyishchilarga qarshi ko'z yosh sizdiruvchi gaz va masala o'qdan foydalandi. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Xayr. Aman.